Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi dom imiz Rishton eski mol bozorida yonida ikki qavatli dom larimizni ikkinchi qavatida ikki xonali kvartiramiz sotiladi. Hozir man sizlarga ichlari bilan tanishtiraman. Kirish joyimiz, koridorni kengligini qaranglar, rosa ham keng ekan. Санузел ga kiramiz, hamma yog'i mavjud, ishlab turibdi. Bu joyimiz кухня, gaz, свет, suvdan вообще problemasi yo'q. Gazni qaranglar, jihozlarimizni 30-40 foizi qoladi. Mana bu tomonimizda zalimiz. Mana sizlarga zo'r narxda zo'r kvartira. Bu tomonda спальни si. Kimga kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib договор qilishlari mumkin. Narxini 24 500 dollar deyapmiz, oz moz sunnatiga o'tib berishadi. Hujjatlari hamma yog'i joyida. Kanalimizga obuna bo'linglar, kvartira qidirib yurgan tanishlarga bu videoni tashlab qo'yinglar. E'tibor uchun kattakon rahmat, salomat bo'linglar.